Bugungi kunda ta'lim sohasiga juda ham katta e'tibor qaratilmoqda. So'zimizning isboti sifatida yurtimiz bo'ylab prezident maktablarining joriy etilganligini aytishimiz mumkin. Ayni paytda biz Toshkent viloyati Nurafshon shahrida joylashgan prezident maktabidamiz. Bugun aynan ushbu maktabning faoliyati va natijadorligi haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Prezident maktablarini tashkil etishdan maqsad iqtidorli bolalarni aniqlash, ta'lim jarayonida ilg'or texnologiyalarni qo'llagan holda ularni o'qitish va tarbiyalash bo'yicha yaxlit tizim yaratish, iste'dodli yoshlarni yanada qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish, ma'nan yetuk hamda intellektual jihatdan barkamol avlodni shakllantirishdan iboratdir. Nurafshon shahrida joylashgan ushbu ta'lim maskanida bugungi kunda 14 ta sinf bo'lib, 168 ta o'quvchi tahsil olmoqda. Bizda asosan fanlar oddiy maktablardan farqi STEM fanlar va mahalliy fanlarga bo'lib o'qitiladi. STEM fanlarimizda asosan xorijiy o'qituvchilarimiz bilan birgalikda mahalliy fan o'qituvchilari ham faoliyatni birgalikda olib borishadi. Bu faoliyatimizda asosan mana shu STEM fanlarga juda ham katta urg'u berilgan. Ta'lim sohamiz asosan Cambridge o'quv dasturi asosida shakllantirilgan. Darsliklarimiz ham asosan o'sha Buyuk Britaniyadan keltirilgan Cambridge o'quv darsliklari hisoblanadi. Mana shu 168 nafar o'quvchining barchasi bemalol ingliz tilida muloqot qilishadi, ingliz tilida hammasi darslarni o'zlashtira olishadi. Shunaqangi juda ham chiroyli ko'rsatkichlar ham berib borishyapti. Misol uchun, bu yil mana shu 3-chorakni tugatganimizda sifat ko'rsatkichi darajamiz 85%dan oshdi. Imtihonlar olinadi. Imtihonlarimiz har chorakning oxirida bo'lib o'tadi. Bizda eng qiziq tarafi har kunlik joriy nazorat, ya'ni har kunlik baho sistemasi yo'q. Asosan formativ va summativlarga bo'linadi. Faqatgina nazorat ishlarida u ham bo'lsa reyting asosida baholanadi. Choraklarni oxirida esa lead teacher o'qituvchilar yuborgan imtihon materiallari asosida imtihonlar olinadi. Va imtihonlarining natijasiga ko'ra, o'sha olingan summativlar natijasiga ko'ra jurnalda ularning baholari, o'rtacha ko'rsatkichlari kelib chiqadi. Jahon pedagogika tajribasida bolalarning maktabdagi ta'limga tayyorgarligini aniqlashda asosan psixologlar muhim rol o'ynaydi. Ular bolani maktabga qabul qilish jarayonida bevosita ishtirok etib, bolaning nutqi, rivojlanish darajasi, bilim va salohiyatini to'laqonli aniqlashi lozim. Bunda davlat ta'lim standartlariga mos holda ishlangan testlar keng qo'llaniladi. Ular bolalarning tevarak atrof, tabiat va matematikadan o'zlashtirgan elementar tushuncha va bilimlarni aniqlashda yordam beradi. Imtihon oldida xavotir, qo'rquv hislari paydo bo'lishiga sabab bo'ladi, lekin shunday bo'lishiga qaramasdan biz har bitta o'quvchi bilan individual, guruhiy ishlab boramiz. Birinchi galda bizda bolaning xavfsizligi va sog'lomligi asosiy o'rinda turadi va bu bo'yicha xodimlar, texnik xodimlardan tortib to maktab ma'muriyatigacha bola xavfsizligi yuzasidan chora-tadbirlarni amalga oshirib kelamiz.
Bilim kaliti avvalo kitobdir. Albatta, kitobga bo'lgan muhabbatni o'quvchida qaysidir ma'noda o'qituvchi paydo qiladi. O'quvchida qanday, nima sababdan degan turli xil savollarga o'qituvchi javob berishi uchun albatta unda yetarlicha bilim, saviya, malaka, tajriba kerak bo'ladi. Ushbu maktabda o'qituvchilarning bilim darajasi qay darajada? Mazkur maktabda 23 nafar pedagog faoliyat yuritib, shundan oliy toifali pedagoglar 4 nafar, birinchi toifali pedagoglar 9 nafar, ikkinchi toifali pedagoglar 6 nafar, mutaxassis pedagoglar 7 nafar, xorijiy pedagoglar 8 nafarni tashkil qiladi. Men ham mana shu prezident maktabiga tanlov asosida qabul qilinganman va bugungi kunda bu yerda faoliyatimni olib borayotganimdan juda ham baxtiyorman. Sababi bu yerda butun viloyatimiz bo'yicha iqtidorli bolalar tanlab olingan imtihonlar asosida va albatta ana shunday iqtidorli bolalarga ta'lim berish sizga ham juda ham katta mas'uliyat yuklaydi. Shuning uchun jamoamizda yig'ilgan o'qituvchilar hammasi tinimsiz o'z ustida ishlashga majburlar, chunki bilasiz iqtidorli bolalarda juda ham savollari ko'p bo'ladi va bu sizni izlanishga, o'qishga tunni ba'zida bedor o'tkazishga majbur qiladi. Azizlar, biz davom etamiz. Ushbu maktabda yosh kadrlar ham o'quvchilarga o'z bilimlarini berib kelmoqda. Hozir aynan yosh kadrlardan biri bo'lgan Ziyodaxon bilan suhbat quramiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, rahmat. Yaxshimisiz? Qaysi fandan dars berasiz? Kimyo va science fanlaridan dars beraman. Bu fanlar bizga science fani maktabimizga o'sha 2021 yil ochilgan vaqtidan kirib kelgan. Bu hali O'zbekistonda tatbiq qilinmagan fanlar. Biz uchun ham bu fan yangilik. Bu fan shu 3 fan, ya'ni aniq fanlar: kimyo, biologiya, fizika fanlarini o'z ichiga oladi. Xorijlik mutaxassislar bilan dars o'taman birgalikda. Maktabdagi barcha o'quvchilarimiz fan yangi bo'lgani uchun juda ham qiziqishadi. Ya'ni har bitta fanimiz biz nazariya bilan birgalikda amaliyotni ham olib boramiz va o'quvchilar dars o'tirgan vaqtida juda ham qiziqishadi. Ya'ni bu atrofimizdagi science, bu tabiat bilan bog'liq, hayot bilan bog'liq bo'lgan fan uchun ular juda ham qiziqishadi. Rahmat sizga, faoliyatingizga ulkan zafarlar tilab qolamiz. Biz esa davom etamiz. Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi maktablar o'quvchilari o'rtasida bo'lib o'tgan turli xil tanlovlarda muassasa o'quvchilari munosib ishtirok etishdi. Ular orasida Italiyaning Rim shahrida joylashgan xalqaro tashkilotlar, Italiya tashqi ishlar vazirligi faoliyati bilan tanishib, ko'plab yangi bilimlarni egallashga muvaffaq bo'lganlar ham bor. Nurafshon shahridagi Prezident maktabining 10-sinf sinfida o'qiyman. Bu yergacha yetib kelishimda avvalo ota-onamga mingdan ming bor tashakkur aytaman. Hozirda ushbu maktabda prezidentimiz yaratib bergan sharoitlar asosida darslar olib borilmoqda va bu yerdagi oshxonalar, kutubxonalar hamda dars jarayonlari o'quvchini o'ziga qiziqtira oladi, unda qiziqish uyg'ota oladi va zamon standartlariga mos ravishda darslar o'tib boriladi. Bu yerda o'qituvchilar va o'quvchilar o'zaro juda erkin muloqotga chiqa oladi. Barchasi uchun prezidentimizga mingdan ming tashakkur aytib qolaman. Birinchi marta bu maktab haqida eshitganimda darhol imtihonga topshirish jarayoniga kirishib ketdik. Bu paytda men 7-sinf edim hamda imtihon topshirishim bilan 8-sinfga topshirdim va muvaffaqiyatli qabul qilindim maktabga. Menga eng yoqqan jihati maktabni o'qituvchilarining juda ham tajribaliligi. Bu orqali o'quvchilar juda ham ko'p olimpiadalarda yutishdi. Xususan o'zim ham o'tgan yili bo'lib o'tgan Al-Xorazmiy nomidagi fizika olimpiadasida viloyat bosqichida faqat 1-chi o'rinni oldim ustozimning ko'maklari bilan. Yana bir yoqqan jihati maktabimizni bizda ko'proq fanlarni, aniq fanlarni amaliy jihatdan ham o'rganish imkoniyati juda ham katta. Bu maktabda har bir fanga har xil laboratoriyalar mavjud va bemalol foydalanishingiz mumkin bo'ladi. O'zim oldimga qo'ygan maqsadim fizika va kimyo fanlarini juda ham chuqur o'rganib, chet el universitetlariga topshirib, u yerda tajribalar orttirib, muhandis bo'lmoqchiman va O'zbekistonga qaytib kelib, bu sohani yana rivojlantirmoqchiman. Farzandning kamolini ko'rish har bir ota-ona uchun ulkan baxt sanaladi. Dilbandi mana shunday maktabda ta'lim olayotgan ota-onalarning esa quvonchi cheksiz. O'g'lim mana shu Nurafshon shahridagi Prezident maktabining 11 sinf o'quvchisi Abdumalik Humoyiddin hozirda ko'p natijalarga erishdi. Bu natijalarga erishishda o'sha maktab jamoasining
bizning qo'llab-quvvatlashimiz, bergan motivatsiyalarimiz o'sha turtki bo'ldi deb hisoblayman. O'zida intilish bor edi, lekin bu yerga kelib o'sha o'qishni boshlagandan keyin o'zgarish ancha yaxshi tomonga o'zgarish, ijobiy tomonga o'zgarishlar bo'ldi. Bu masalan qanday tomonga? O'sha jamoa bilan ishlash, o'qituvchilardan o'ziga ishonch, o'sha o'qishga kuch-quvvat olishni boshladi. Yaratilgan sharoitlar juda ham zo'r. Shaxsan o'zim kelib tanishganman, oldin ham sinfxonalariga kirib ko'rganman. O'zim kimyo o'qituvchi sifatida faoliyat olib boraman. Bu yerdagi kimyo xonalari bilan tanishdim. Oshxonalari bilan yotoqxonalari hammasi a'lo darajada deb o'ylayman. Avvalambor bu o'g'limni bu maktabga kirishidan maqsad xalqimizga kelajakda IT sohasi bo'yicha jamiyatga katta yordam ko'rsatish bo'lgan. O'zi yoshligidan ham kompyuterga ko'proq qiziqar edi va o'qituvchilar ta'lim berayotgan jarayonida juda ham ko'p narsalarni olishni xohlardi, ilmga chanqoq bola edi. Prezident maktabiga qabul jarayoni boshlanganda o'z xohishi bilan shu maktabga internet orqali ma'lumotlarga ega bo'lib, hujjat o'zi topshirib ko'rdi. Va oqibatda natijalarga ko'ra o'qishga qabul qilindi. Bu yerda o'qishni boshlaganida u birinchi haftasida uyga borganda juda ham katta taassurotlar bilan bordi. U umuman biz ham prezidentimizga rahmat bu borada bularni ovqatlanishlari doim tarbiyachilar, o'qituvchilar nazoratida, keyin ularga yaratilgan mana bu kutubxonadagi turli xil adabiyotlardan foydalanayotganliklari to'g'risida gapirdi. Bu yerdagi hamma sharoitlar xuddi shahzodalarga yaratilgan sharoitlarday gapirib tasavvur qilib berardi-da. Biz ham shunday joyda o'qiyotganidan faxrlandik. Ularga juda ham ko'pchilik havas qildi, o'rtoqlari ham havas bilan eshitardi gaplarini. Undan tashqari ta'lim olish jarayoniga kelsak, o'qituvchilari har bir o'quvchiga alohida e'tibor berayotgan to'g'risida ko'p gapiradi. Keyin undan tashqari o'quvchilar ham o'zini fikrini yemin erkin ayta oladi dars vaqtida. Menga juda ham shu taraflama yoqdi. Ushbu maktabda darslar ingliz tilida tashkil etiladi. O'quvchilarga xorijlik pedagoglar ta'lim beradi. Pokistonlik biologiya o'qituvchisi bilim maskani ish boshlagandan buyon shu yerda faoliyat yuritadi. Students are struggling a lot. Bu maktabda o'quvchilar juda ham zo'r, faol. Nima mavzuda tushuncha bersangiz, tezda qabul qilib olishadi. O'qituvchi bo'lib ish boshlaganimda ular menga tezda o'rganib ketishdi. Bu davlatda ta'lim tizimi juda yaxshi. Davlat rahbariga bu borada rahmat. O'quvchilar bir-biri bilan yaxshi kelishadi. O'ylaymanki, bu o'quvchilarga biz bergan ta'lim albatta o'z natijalarini, mevasini beradi va yuksak cho'qqilarni zabt etadi. Najot ta'limdadir, najot bilimda. Shiddat bilan rivojlanayotgan dunyoga taraqqiyot bobida tenglashish, istiqbolda insoniyat taqdiriga befarq bo'lmagan avlodni tarbiyalashda mustahkam ilmgina qalqon bo'ladi. Nurafshon shahridagi prezident maktabi o'quvchilarining aqlu salohiyati, ular erishayotgan yutuqlarni ko'rib, mazkur maskan kelajakning buyuk egalarini kamol toptirishga xizmat qiladi, deya ayta olamiz.